Subhanallah walhamdulillah la ilaha illalloh. Endi boshqa amallarni bandani o'zi uchun bo'lib, ro'zani Alloh uchun bo'lganligi nima ekanligini tushunishga harakat qilaylik. Boshqa amallarning eng kattasi namoz. Banda har kuni 5 vaqt farz namoz o'qishi kerak. Shu namoz o'zi uchun ekan bandani. Buni qanaqa tushunamiz? Namoz o'qish uchun qilingan barcha xatti-harakatni boshqalar ko'rib turadi. Tahorat qilyapsiz, ko'radida, ana odam tahorat qilyapti, namoz o'qiydi, yaxshi odam ekan deydi. 10 ta odam ko'rsa 10 tasi aytadi, 100 tasi ko'rsa 100 tasi aytadi, 3 tasi ko'rsa 3 tasi aytadi. Namozni o'qishni boshlaganda ham shu. Jamoatda nechta ko'rsa, falonchi ham jamoatga kelibdi deydi. Ko'chaga chiqqanda yana ko'radi. Demak, bu yerda xo'ja ko'rsinlik bor. Ibodatni banda qilyapti, niyati to'g'ri, lekin boshqalar ko'ryapti. Eng yashirin ibodat zakot bo'ladi. Yashirib berish kerak. Boring hammaga bildirmadi, hatto bola chaqasiga ham bildirmadi. Zakotini bir o'zi yolg'iz hisoblab olib borib, o'sha kambag'al topib bersa, shu kambag'al biladi-da. Uni haqqiga duo qiladi, bola chaqasiga aytadi, mahalla ko'yga aytadi, falonchini xayrini bersin, zakotini bizga berdi, o'zimiz o'nalib qoldik deydi. Demak, bunda ham xo'ja ko'rsinlik bor. Haj bo'ladigan bo'lsa, umuman shov-shuv bo'lib ketadi. Hajga ro'yxatga yozilganidan hammaga gap bo'ladi. Jo'nab qolsa kuzatgani qarindosh urug'lar kelmasa xafa bo'ladi, meni kuzatgani kelmadi deydi. Borib haj qilib kelgandan keyin kutib olish kerak, osh berish kerak. Undan keyin kim haj aka demasa baloga qoladi. Demak, buni hammasi xo'ja ko'rsin. Ro'zachi. Ro'zada bunaqa narsa hech qayerda yo'q. Mana o'zingizlar o'ylab ko'ringlar. Ertaman alhamdulillah hammamiz saharlikka turyapmiz. Tunda saharlikka turamiz. Birov ko'rmaydi. Hamma o'ziman o'zi ovora, o'zi turadi. Nima uchun turadi? Xudo uchun turadi. Alloh uchun turadi. Alloh ko'rib turibdi, bilib turibdi, hisobini, kitobini qilib turibdi. Men turishim kerak, ro'za tutishim kerak deb turadi. Shirin uyqusini buzadi. Oromini buzadi. Turadi, saharlik qiladi, faqat Alloh uchun. Ana og'zini bekitdi, niyatini qildi, namozini o'qidi, ko'chaga chiqsa, tutgan ham bir, tutmagan ham bir. Hech kim bilmaydi.